Assalomu alaykum teletomoshabin do'stlar. Bugun studiyamiz mehmoni ajoyib shoir, g'urbatiy tashrif buyurganlar. Shubhasiz. Xush keldim. Rahmat. G'urbatiy emas. Arosat g'urbatiy. Ha, yaxshi, yaxshi. Arosat g'urbatiy. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Rahmat. Endi siz menga hozir savol berishingiz kerak, 3 ta 4 ta, ha, adashmasam. Shu savollarni. Ha, ha, ha. Endi bu tomoshabinlarga qiziq-da. Nega aynan ijodni g'urbatiy taxallus bilan olib borasiz? Endi bu taxallusni bizga xalq bergan. Masalan, kimlardir ijod qilib, ijodini orqasidan olqishlar, qarsaylar, gullar olsa, ha, biz tepkilar, mushtlar, qarg'ishlar olamiz. Ana undan keyin janjal, g'urbat bo'ladi. Shuning uchun bizga xalq g'urbatiy taxallusini bergan. Yaxshi. Endi mana shu ijodga kirib kelishingizga aynan sababchi bo'lgan inson kim? Endi sababchi birinchi o'qituvchimiz. Shuning yoshligimda mana sen yozmaysan, o'qishni bilmaysan, vazifangni tayyorlamaysan deb qulog'imdan cho'zadimi, uradimi? Shartta qog'oz bilan ruchkani olib, ustidan yozdim. Shu sababchi bo'ldi-da. Mana ijod qilib kelyapmiz ancha yillardan beri. Endi sir bo'lmasa ayting, nimalar haqida yozasiz? Endi nima desam sizga, biz nimalar haqida yozmaymiz ukam. Endi nimalar haqida yozish foydasi yo'q bizga. Biz kimlar haqida yozamiz? Masalan, boshida aytib o'tganimizdek, mana o'qituvchilarimiz ustidan yozganmiz, sinfdoshlarimiz, kimlar qo'ni-qo'shnilar bor, mahalladoshlar bor. To'g'rimi? Shularning ustidan, ana undan keyin bizni eng mashhur qilgan yozganlarimizdan biri bu, biz ota-onamizni ustidan yozganmiz. Hozir ular doktorma-doktor yuribdi aylanib. Nega? Endi shuni aniqlashmoqchida ular, shu haqiqatdan ham bizni o'g'limizmi yo yo'qmi deb. Tushundingizmi? Yaxshi, yaxshi. Endi mana shu ijodingizga atrofdagilarning munosabati qanday? Endi atrofdagilarning munosabati shundaki, ular bizga yana ilhom, yana ilhom baxsh etishadi. Negaki, masalan, bizni ijodimizdan keyin ular bizga kamida o'qrayib qarashadi, noqilib. Yoki agar bo'lmasa bir tupurib ketishadi. Hayda tupurib ketgandan keyin bizga yana ilhom keladi-ding. Qoyillatib. Yaxshi, yaxshi. Endi mana shu muxlislardan biror bir xatlarmi yoki biror bir takliflar ham olib tursangiz kerak, ha? Yo, endi bizga xatlar, takliflar kelmaydi, chunki ham kasblarimiz juda kam. Noyob kasb-da bizni kasb, noyob. Shu endi bizga nima kelishi mumkin? Masalan, bizga turnomalar, qarg'ishlar, la'nat nomalar. To'xtang. Shunaqalar. Mana hozir studiyamizga bir sher kelgan edi. Shuni boshimiz qotib turdi. Kimga yozilgan ekan bu deb? Nima nomi nima sher? La'nat noma. Bizga bu. Bizga bu. Sizga bu. La'nat noma. Biz bu ijod turiga asos solganlarmiz. La'nat nomaga. Hayron bo'lib turibmiz. O'qing. O'qib beraymi? Muxlislarimiz eshitsin. O'qing. La'nat noma. O'ynab turgan ko'zlaringni o'yib olsam maylimi? Bu sayroqi tilingga cho'g'lar solsam maylimi? Xotinboz deb yozibsan mendek oqil dononi, yozgan qo'llaring sinsin sen betamiz rasvoni. Bizga bu. Sizgami? Hayron bo'lamiz. Endi mana qarangki, bizning ijodimizning zo'rligini mana shu odam A bilan B'ni farqiga bormaydigan g'ir savodsiz. Qaray, mana savodsizni biz sher yozishga majbur qildik. Ilhomning ijodi zo'rligiga qarang. Abdujon, hozir tugatamiz. Shoshmang, hozir tugatamiz. Kechirasiz. Bizda hali ijod namunalari bor. To'xtang. Abdujon, hozir. Assel domshabin do'stlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuv o'z nihoyasiga yetdi. Abdujon shoshyapti. Shuning bilan qayta ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Ey! Bu lekin menga ilhom beryapti bu. Qas, istimaydi bu.